Voy vo, mana bu hozir qimmat butiklarda tursa, kamida 200 dollarga olasizlar. Hozir bu yerda narxi qancha? 450 ming so'mga. 450 ming so'm, lekin ozgina kutib turinglar, man hozir sizlarga мощный скидка qilib beraman. Endi buni ranglarini ko'rsatmasak bo'lmaydi. Mana buni qaranglar, qanaqa стильный такой. Вообще чёткий lari bor ekan. Lekin buni tushib qizlar. bera olmayman, Fariza opa. Уже Yo'q, sezon kelyapti. yo'q. Buni Ishoninglar, sizlar menga ishoninglar, mana buni qaranglar, ishoninglar, agar haqiqatdan biror bir крутой roq magazinga shundoq qo'yib qo'ysanglar, indamasdan 150-200 dollarga olib ketardim. Qo'yapsizmi? Man. 150 200 dollar deyapsizda, Fariza opa, 450 o'zi скидка da чёткий narx qilib sotyapmiz. Xullas kalom, Shuncha model. Sing'ir sing'ir quradi aziz. Man sizlarga mana shunaqa мощный, чёткий, kuzda mazza qilib bitta kiyganda модница bo'ladigan oyoq kiyimlarni atiga 270 ming so'mga qo'yib beraman. Xohlaganinglarni tanlab olinglar. 270 ming so'm xohlasanglar, mana bunaqa замш variantlari ham bor. Yorvorationlaridan. Fariza opa, sarpa qilyapman deb Bularni soni kam gapiraveradi. Sarpa qilyapman deb hamma narsani tushirib tashlayapsizlar.